Eski boyda uyqu yo'q, yangi boyda tinim yo'q. Kambag'al uyqudan boshini ko'targisi yo'q deydi. Uyqudan boshini ko'tarmay yotaveradi, bebaraka bo'lib kambag'allashib ketaveradi. Harakat qiladi, Xudo barakat berib, saharroq turib harakatda bo'ladi, Xudo barakotni berib yangi boy. Eski boy endi o'rganib qolgan bo'ladi. 12 da yotib 4da 3 da turaveradi. G'aflatda rizq yo'q. Inson saharxez bo'lishi kerak. Tong turish kerak. Alloh taolo hatto kofir bandalarini ham shu tongda turganida benasib qo'ymasgan. Tong ulug' payt, nihoyatda ulug' payt. Mana shu inson shu paytda foydalanib eski boy